amaliy san'atining eng ommabop va betakror sohalaridan dupduzlik qadimiyligi bilan o'ziga xosdir. Arxeologik yodgorliklar, devoriy yozuvlar, terrakotta haykalchalar, 15-16 asrlarga oid sharq miniatyuralari isbotlaydi. Ayollarning gardishli, qavilgan dumaloq duppilar kiyganliklarini Movarounnahr va Samarqand musavvirlik asarlarida ham bast ko'rsatadi. Qonsimon, keng hoshiyali, yarim sharsimon, dumaloq, to'rt qirrali. Ranglarning yorqinligi, nafosatu noziklik mujassam bu asarlar xalqning ma'naviy hayoti, fe'lu atvori, behad dunyo qarashi bilan bog'liqdir. Farg'ona vodiysi, Toshkent, Xorazm, Samarqand va Buxoro duppilari har birida o'ziga xoslik, aql va zakovat, sabr va qanoat hosilasi go'zallik mujassam. Bunda ayollik nazokati, mehri, qalb quvonchi nolalari bor. Qizilgul, kapalak nusxa, zardo'zi, zamin do'zi, kuyov duppi, navruz guli, kalapushi buxoroyi. Asrlar silsilasidan o'tib, bugunda o'z rangiligini, naqshinigoriyu haroratini yo'qotmay, zamonaviylik kasb etayotgan mana bu duppilarni tomosha qilinga. Qalbingiz orom, ruhingiz taskin topadi go'yo. Ajdodlar an'anasi avlodlar timsolida bardavom.